Mamlakatimiz sog'liqni saqlash tizimida amalga oshirilgan islohotlar sabab murakkab jarrohlik amaliyotlarini nafaqat poytaxtda balki viloyatlar markazlarida ham o'tkazish imkoni yaratildi. Xorazm viloyatidagi muxbirimiz shu haqda lavha tayyorlagan. Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining ma'lumotiga ko'ra, har 100 ming chaqaloqdan 6-10 nafari tug'ma yurak nuqsoni bilan tug'iladi. Shu bois ushbu xastalikning oldini olish, erta aniqlash va bemor bolalarni dardidan forig etish zamonaviy tibbiyot oldidagi dolzarb vazifalar sirasiga kiradi. Mamlakatimizda bu boradagi muhim vazifalarni hayotga tatbiq etishga alohida e'tibor qaratilyapti. Hozirda bolalarda uchraydigan tug'ma yurak nuqsonlaridek murakkab jarrohlik amaliyotlari uchun uzoqqa borishni hojati yo'q. Ushbu amaliyotlar respublikamizning 4 ta hududida muvaffaqiyatli amalga oshirilyapti. Xorazm viloyati Oralbo'y mintaqaviy kardiologiya va kardioxirurgiya ilmiy amaliy tibbiyot markazida bu borada ancha tajriba orttirilgan. Oralbo'y mintaqaviy kardiologiya va kardioxirurgiya ilmiy amaliy tibbiyot markazida yuragida nuqsoni bo'lgan 10 yoshli bolakay akademik Vohidov nomidagi respublika ixtisoslashtirilgan xirurgiya ilmiy amaliy tibbiyot markazi kardioxirurglari tomonidan operatsiya qilinmoqda. Bu operatsiyalar o'ziga xos noyob jarayon hisoblanib, bu jarayonda ishtirok etadigan nafaqat jarrohlar brigadasi, balki kardioanesteziologlar, kardioreanimatologlar, perfuziologlar va shu jarayonda ishtirok etadigan yuqori malakali hamshiralarning bir jamoa bo'lib, bir tan bir jon bo'lib shu insonni sog'lig'ini tiklashga qaratilgan juda katta jarayon hisoblanadi. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, bolalarda uchraydigan tug'ma yurak nuqsonlarining turi ko'p. Ularning ba'zilari yopiq yo'l bilan operatsiya qilish orqali davolash mumkin. Biroq yurak klapanlari bilan bog'liq murakkab patologiyalarni faqat ochiq operatsiya usulidagina bartaraf etish mumkin. Bu operatsiyani o'tkazish uchun sun'iy qon aylanish apparati va boshqa zamonaviy tibbiy sharoitlar, eng muhimi, malakali mutaxassislar hamkorligi talab etiladi. Kecha jarrohlik amaliyotidan chiqqan bolakaylarning hozirda ahvoli yaxshi. Ular jonlantirish bo'limidan olib chiqildi va onalari yonida tibbiy muolajalar bilan davolanishni davom ettirishyapti. 4 yoshiga kirdi. Akşam operatsiya qildilar yurakini, paruxini. Oydin bugun yana palataga berdilar. Xudoga shukr, yaxshi. Shu prezidentimizga rahmat. Shuning uchun sharoit atib, bizlarga yordam atib berib turganlari uchun millatdormiz. O'ylaymizki, davlatimiz tomonidan aholi salomatligi yo'lida qilinayotgan yuksak ezgu ishlar xalqimizni sog'lom hayot kechirishiga zamin yaratadi.